Assalomu alaykum, Ma'rif Jonchi kanalini kuzatib boruvchi aka ukalar, hammalaring tinchmisizlar? Hammalaringga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Hammamizni ham ehson qiladigan saxiy boylardan qilsin Xudoyim. Xudo xolasa bugungi 200 dan oshiq qo'zlarimiz bor. Laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa endi mana videolarga boshladik. Ayrim sabablarga ko'ra to'xtalish bo'lib qoldi kanalimizda. Xafagarchilik bo'lmasin. Bundan buyog'i har kuni 2 kunda bir qo'yib turamiz videolarda. Qo'zini zo'rlaridan, go'shtdor hisori qo'zilardan kelgan. Eng arzoni Ma'rifjon arzonchidan bo'ladi aka. Xudo xolasa. Assalomu alaykum obunachilar. Bugungi hafta kunlarimiz yakshanba, dam olish kuni, hammaga maroqli o'tsin. 22 fevral. Akalar, birinchi partiyaga qo'chqorlarimiz вообще zo'rlaridan chiqdi mana. Ma'rifjon aka, buni soni nechta aka? Soni 28 dona, hammasi qo'chqor. 28 dona qo'chqor. 13 oylik atrofida, 14 oylik, 13 oylik atrofida. 13 14 oylik. Buni tish buzgani ham bormi aka? Tish buzgani bitta bor. Ja. Qo'zi ekan mana govdan. Beli ham devon bo'lgan. Qo'zi hammasi ham bitta tish yorganini qaysi bir eganda endi? Mana shu bo'lsa kerak, juda haligi. Qaysi? O, O, mana shu shu. qora. O'sha Azamat o'sha. Ana shu bitta tish yorgani bu. Qolgani Zo'rlardan ham, lekin вообще zo'rlardan ekan akalar, obunachilar. Mana. Qani? Mana. Mana bitta tish buzgani bor ekan. Bo'y bastini o'lchab ko'rdik. 90 santimetr. Bo'y basti 90 santimetr, 90 ha? santimetr плюс минус ga beraveramiz. 90 santimetr плюс минус ga olishaveradi aka. 90 плюс минус. 90 плюс минус. Ha, hammasi ham vaznlari ham zo'r. Har tomoniga o'ynayveramiz. Tosh tarozi ham qo'yib beraverasizmi? Ha, aka? tosh tarozi ham qo'yib beraveramiz. Obunachilarimiz, bilmagan obunachilarimiz bo'lsa, kilaga taroziga tortib bering, mana uni bittasini ushlab chiqsa qo'yib beraverasiz. Ha, qo'yib beraveramiz. Nechi puldan qo'yib berasiz? 80 mingdan. 80 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, endi yangi olayotganlar, bilmagan odamlarga любой bittasini shu sariq tushni ushlab chiqsangiz, oyog'idan ushlab chiqsangiz 80 ming so'mdan taroziga ham qo'yib beraveradi. Dehqon ham yutkazmaydi-da. Yo'q, endi qaysi tomonga, endi hamma bizlar ko'pchilik tomonga qarab yuramiz. Ha? Biz tomonga ozgina yurishsa biz yuguramiz obunachilar tomon bo'lib. Qo'chqorda ham вообще To'g'ri. zo'r ekan aka, yilikan ekan. Hali qo'zi ana. Yo'q, ha. Qo'zi ekan hali. Endi ko'pini ichida ko'rinmaydi, lekin bitta o'tkazib berilaveradi. Bitta bitta o'tkazib, ana shu bar burchakka qilsaylikda aka, bitta bitta o'tkazib beramiz. Bo'l, Shunda bo'l, hammasi bo'l. ko'rinadi, Sayda, obunachilarimiz ham. Obunachilarni hech qachon kuydirmaymiz. Ay, jonim. Mana necha yildan beri qo'yib kelib sotayotgan bo'lsak, birov norozi bo'lib kelgani yo'q eshigimizga. Xudoga Xudo shukur. xohlasa bundan bog'iga. Bundan bog'i ham kelmaydi. Qarasa ham madora avvalambor. Hayda, hayda. Narxlarni yo'lida qo'yyapmiz, sotyapmiz. Kelishyapti Ha, obunachilarimiz. kelishyapti. Xudo xohlasa buni arzon sotmasangiz aka, shuncha kelib qo'y kelib ketmaydi aka. Ha, shunaqa. Kichik yo'lida sotilmasa, Obunachilar, mana hammasi bir qator ko'rsatildi. Aka, buni endi asosiy narxida bizni obunachilarimiz bo'ladigan narxini ayting, keta xayrga o'tib berasiz. Bo'ldi. Urug'likka ham Ne qilamiz? tavsiya qilaveramiz. Obunachilar, 5 partiya qo'yamiz, окончательный bo'ladigan narxini qo'yamiz, ha, bo'ladigan. Ha, bo'ladigan. Ha, hali adashib ham ketib qolyapman. Aka, ukalar, 6 million 100 ming so'mdan bir joyga bo'lsa bor aka. Ha, tanlab olsin, Mirasayim Madoraq kelishamiz. Ozgina плюс минус i bor. Taroziga olaman 80 mingdan bor aka. Bor Qilishsa. Hech kimda aytgani bo'lmaydi, o'tib berasiz aka. Ya Mirasayim Madora deyapmiz-ku, aytganimiz bo'lmaydi. Obunachilar, bular birinchi partiyamiz 6 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyda olgan odamga xayrga o'tib beriladi. Доставка miz Samarqandgacha. Ha, jonim. Obunachilar, endi ikkinchi partiyaga navbat beraveramiz aka. Obunachilar, bular ikkinchi partiya qo'chqorlarimiz. Ikkinchi partiyamiz ham aka, Xudo 26 xohlasa dona. 26 ta. Bir xil ekan ha. Ozgina shu bo'yda разница si bor ekan. Ha, ozgina farqi bor, narxida farqi. Narxi ham farqi bormi? Ha, narxida farqi bor. Soni nechta? 26 ta aka? 26 dona, Hisori qo'chqorda zo'ri. Yosh oyligicha bo'lardi aka. Yosh oyliklari 11 12 oylik atrofida. 11 12 oylik atrofida. Xo'p, aka, buni ham aka bitta bitta o'tkazaylik. Video Ha, cho'zilib ketyapti. Obunachilarga Bo'ldi. vaqt olmaylik. Videoni qisqa qilamiz. Sal kamroq o'tkazingda. Hammasi bir qator ko'rinsin. Yana отдельно video ham qilib beraveramiz. Telegramlarga asosiy video qilib tashlab beraverasiz aka. Ha. Xo'p. Ay, jonlar, qo'chqorlar ham juda o'zi sifatlari ekan. Aka, buni Narxi asosiysi ha. narxida. Bo'ldi, Vaqt qisqaroq cho'zmaylik. qilamiz. Ha. Ha. Aka ukalar, hammasini bir joyga oladigan bo'lsalar, aloqaga chiqinglar. 5 million 800 ming so'mdan bor aka. Maza qilinglar. Bexayr ishni o'zi bo'lmaydi, o'tib berasiz, aka. Ha, aytganimiz bo'lmaydi, o'tadi. Obunachilar, 5 million 800 ming so'mdan Samarqandgacha доставка miz bor. Hammasini olgan odamga xayrga o'tib beramiz. Aka, ichidan bitta ikkita tanlab olamiz deyishganlargachi. Va Mirasay Madora. Плюс minusi bor, ha? Минус bor. Плюс bor joyda minus ham bor, ha, aka. Bu obunachilar, bular ikkinchi partiyamiz, endi uchinchi partiyamizdan o'tib beraveramiz. Obunachilar, uchinchi partiya qo'chqorlarimiz. Xo'p, aka, buni soni nechta buni qo'chqorlar? Soni 20 dona. 20 dona bir пачка ekan, ha? 20 dona bir пачка. Xo'p, aka, buni yosh oyliklarichi? Bular yosh oyligi 10 oyda o'tgan. 10 oyda o'tgan qo'chqorlar. Bular ham yemini yeb turgan. Xotirjam ehson o'tkazaverar ekan, aka. Ha, xotirjam ehson. Yemini yeb turgan, semiz. Xudo xohlasa Badani semiz. Qurbonlikkacha вообще zo'r bo'ladi, akalar. Xo'p, aka, buni endi sonini 20 ta dedingiz. Yosh oyligichi? Yosh oyliklari 10 oydan o'tgan qo'zilar. Xo'p, bo'yvasichi? Bo'y 80 Masofadan плюс. 80 плюс. 80 плюс. Hammasi badani zo'r. Sifati. Sifati ham juda zo'r ekan, go'zal ekan aka bular. Xo'p, asosiysi endi narxida. Narxida qissa qilamiz dedik obunachilarga. Mana narx Qani, navosi. bismillah. 5 million 200 ming so'mdan bor aka. Bor aka. 5 million 200 ming so'mdan. Kami bor telefon. Endi obunachilar tortishmayapsan degan deyishsa, endi narxini o'zi juda zo'r qo'yyapsiz, aka. O'zi narxi shunday qo'yilyapti. Bizni kanalda shunaqa o'zi. Eng arzoni o'sha barcha arzonchilar bo'ladi, obunachilar. Haliga tortishsang hozir. Video cho'zilib ketyapti. Cho'zilib ham ketadi. Kelishib olgan deydi. Ha. Yo'q, unaqa emas. Gapni bunday videoga men ikkimiz ustoz shogirdmiz. Ikkimiz bir-biri bilan bular nayrang qilyapti degan narsa bo'ladi-da, to'g'ri tushunish kerak. O'shaning uchun bo'ladigan hali. O'shanda ham xayri bor. Bo'ladigan narxni qo'yamiz. 5 million O'zimizni 200 ming kanalimizning so'mdan kam uchun. 5 million 200 mingdan kami bor. Obunachilar, bular 3 partiya qo'chqorlarimiz, endi 4 partiyaga navbat beraveramiz. Aka, yana necha partiya qo'yamiz? Yana bir ikki partiya qo'yamiz. Ikki partiya bu. 4 partiyamizga juda go'zallar ekan, aka. Borgan sari sifatimiz ochilib boryapti, narx tushyapti. Narx go'zallashib boryapti. Son nechta, aka, buni? Buni soni xudo xolasa 20 dona. 20 dona. 20 dona hammasi yosh oyliklari shu 9-10 oylik atrofida. 9-10 oylik atrofida. Hammasi dumba va shu go'zallar ekan. Xo'p, aka, buni bo'yvasi nechi buni? Bo'y basti 80 плюс минус ga beraveramiz. 80 плюс минус ga. Narxichi? Narx navosi obunachilar, buni окончательный bo'ladigan narxini aytamiz. Bo'ladigan narxini aytamiz. 20 tasini bir joyga oladigan aka ukalar aloqaga chiqsin. 5 million 49 emasda 48 dan bor ekan. Mana Bor aka. Xayrini 1 million beramiz. 800 Ha, ming so'm. bir joyga olsalaring. Tanlab olishga Murosay Madora. Obunachilar, 4 million 800 ming so'mdan hammasini olgan odamga xayrga o'tib beramiz. Ichidan tanlab olishga ozgina плюс minusi bor, aka. Плюс i bor. Ha. Ashaqa bitta haydab ko'rsatib qo'yaylik, yana qo'ydik bir qator. Aka, bu 4 partiyamiz, ha? Juda go'zallaridan, yaxshi. Borgan sari sifati Go'zal. Mana shu sifati yaxshi. Obunachilar, endi 5 partiyaga navbat beramiz. Obunachilar, bular 5 partiyamiz. Aka, tayyor ekan, ha? Hech qanaqa расход yo'q, shunday boqoradigan qo'chqorlar ekan. Yemga tashlasa o'zi yem yeb turgan. Yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan. Yana yemga tashlansa dars ketaveradi. Ustida bir qarich juni yo'q ozgina, ha? Juda Ozgina sunjunlar. Yeni bor qulog'ida ham, pashta butun. Hamma Qurbonlikka juda zo'r bo'ladi. Qurbonlikka Juda hamyonbop qo'y bo'ladi, lekin. Ha? Endi baraladi, yoshi yetmaydi, bular juda zo'r bo'ladi. Aka, buni Shunaqa, ha, rost. soni nechta buni? Buni soni 24 dona. 24 dona. 25 ta ham bo'lib ketaverar ekan, ha? 25 ta ham bo'laveradi. 25. Olamizga aka ukalar 20 tasini ham olsa ham olib narxi ketaveradi. 20 tasi ham ketaveradi. Xo'p, endi aka, buni asosiy bo'yi nechi buni? Bo'yi 80 gacha. 80 gacha. 75 dan 80 gacha ekan, ha? 75 dan 80 gacha. Xo'p, aka, endi buni narxichi? Yosh oyligi 9 oylik atrofida. Narx navosi bo'ladigan narxi 4 million 600 mingdan xayri bor, o'tib beramiz. Kami bor. 4 million 600 ming 4 million 600 mingdan bir joyga olsa, kami bor, o'tib beramiz. Bor. Maza qilsin. Endi qo'ylar shu burchak haydaylikda. Shu burchak haydaylik, faqat bir qator hammasini bir ko'rsatib qo'yamiz. Obunachilar, 4 million 600 ming so'mdan Samarqandgacha dastlabki xizmatlarimiz Bitta bor. bitta o'tkazib berilamiz, ana ketaversin. 25 dan bo'lib ketaveradi, 20 tasi ham shu o'ttiz narxi ketaveradi, aka. O'ttiz narxda ketaveradi. Bitta o'zlari yoqmagan qo'y tashlab qo'yishaveradi, ha. Ha? Obunachilar, aka, shu bilan endi chiqarmagan qo'ylarimiz serob. Qo'y asli serob. Video Endi cho'zilib chetida, ketyapti. Video cho'zilib ketyapti. Obunachilar, Videoda olsalaring ham, kelib olsalaring ham, xudo xohlasa hech kimni kuydirgan emasmiz. Buni bir ikki marta aytyapmiz. Hozir odamlarda ham hammani ham ko'zi ochiq, to'g'risi. Birovdan birov qimmat olib qo'ymaydi. Misol 100 ming, 200 ming qimmat sotib ham bo'lgan yo'q. Hamma endi bu narsani tushunib qoldi-da. O'zi oldin ham tushungani, lekin endi hamma tushunib qoldi. Bitta yerda kirib ko'rgandan keyin ikkinchi yerda ko'rgandan keyin o'zi narx-navosi solishtiryapti-da. To'g'ri. U birov birovni aldaydigan unaqa payt o'tdi. Unaqa aldab bir boshqa aldanib qolmaydi hech kim. Xudo barakasini bersin. Mayli, kelsalaring Mirasayin Madora aytgan partiyalarimiz aytganimiz bo'lmaydi qo'ygan partiyalarimizdan. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroyqishloq Toshloq mahallasi. Biz sal etakroqda o'tiramiz, o pastroqda. Yo'llarimiz ravon, tekis kelaverasizlar, xudo xohlasa bitiramiz ishni.